Salom, do'stlar, biz shaharimizda o'ynaymiz. O'zimni shaharimda. Mana kirib ham oldik. Hozir kirib olsa, o'zim qo'yaman. Hozir pauza qilay. Mana kirib ham oldik shaharimizga. Hozir uyimizni ichini ko'rsatamiz. Suvga tushib ketdi. To'siqlarim hech bilmayapti. Hozir uyda ichiga kiramiz. Mana uyimiz ichi. Hali pastiga hech bola qo'yganim yo'q, kameralarim bor. Bu mod. Mana shunaqa uyim meni. Hozir kameraga ulab beraman. Ulashgacha qiyinroq men o'rganib olganman. Mana bo'lmayapti. Hozir. Hop, kerilmayapti. Ana, hozir kiriladi. Ana kirib ham oldik. Mana bu o'zimni xonam. Hozir ekinlarim bu et. Bu yerdan olish. Hozir endi ekinimni ko'rsataman. Stolimni joyiga qo'yib olay. Hozir. Shunaqa o'zi. Endi ekinlarimni ko'rsatamiz. Hozir u devor sinib ketdi, devor to'g'ri olay. Blokka Hozir olay. Uni. Ashuni, ha, ashika. Hozir ichkaridan qo'yib ko'ramiz. So tashqaridan qo'yamiz. Va qo'yilmayapti. Qo'yilmayapti. Kompyuterim sinib ketaverayapti. Tashqaridan qo'yamiz aka. Chiqib hozir qo'yamiz tashqarida. Nima bo'ldi? O'zidan o'zi yorug' qoldim sekundda. Hop, hozir mana shu yetidi. Qo'yib, endi katta ekinlarni ko'rsataman. Hozir tushib olay. Ketdik ekinlarga. Uy. Ketdik. Bu yerda ham kameralar bor. Mana короче ekini. Mana shunaqa, shunday kirasizlar, shunday qarab ancha to'g'rasizlar. Olib bo'lib. O'sib ham qopti ekinimizga. Shunday chiqib turib bitta qarasizlar, cho'miladigan joy. Bitta tashlaysizlar, mazza qilib. Mazza qilasizlar. Shu payt videoda o'chiraman. Bo'ldi.